Kalay, dayıyor mısınız? Dayıyor mu? Gittim babası. Bence o ne değil? Teatr binası hem çıkmasın suratka. Hatırcan bor, akası hamması joyda bo'ladi. Endi gitaramni oling, bo'ladimi? Bo'lmasam-chi, bo'lmaydigan ish bormi dunyoda? Topgan joyini qara ya. Hoş, artist, buldu mu? Ha, Toshkent chiroyli shaharda. Afsuski jo'nab ketyapman. Qayoqqa ketyapsan? Parijga. Hozir borasan. Parijga ham, Londonga ham, Nuksinga ham. Yonimda biletim bor. Marhamat. Bilet? Parij. Bileti to'g'ri, to'g'ba. Suratga O'zbekiston mehmonxonasini oldida tushsang bo'lar edi. 20 qavatli. Juda chiroyli bino. Tartib qoidani ham buzmasding. Xayo rahmat. Samolyotga kechikayapman. Ha. Xo'p, xayr. Xayr. Paris. Sudralı yürüse, hemen çıkıp oldu. Yürü, yürü, yürü tezler. Oğlakma, ulgurama. Eğer, sen gayet edeyen yapım var. Vahat git yaptı, kim yaparsan, kudarlaş bu şeyini. Yürü, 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 yürü. Korkma, mensiz uç etmeyeyim. Korkma. Deyem, korkma. Uyge hat yazadigan bu sen, meni torunda yazma. Bildin mi? Yaş. Kere bosa, uzun yazama. Hop. Haydi koyay sen yavaşlam. Kızlar bilan uğralaşıyor, yürüme. O kuşunge kalaktı bir adam. Yaş. Sport bilan shug'ullanib tur. Zora bo'ying o'ssa. Qaytaraman. Toshkent Forish marshruti bo'yicha 13-chi reysda uchadigan samolyotga passajirlar. Biziklarga aytib qo'y, xavotir olishmasin. Hayır Ergash. Xat yozib tur. Gaplarim esingdan chiqmasin. Hayır. Toshkent Forish marshruti bo'yicha uchuvchi samolyot Toshkentdan keldi. Qaytaraman. Toshkent Forish marshruti bo'yicha. Shundoq joyni nomini Parij qo'yishdi-ya. Shuning uchun ham atrofdagi qishloqlarga dunyodagi mashhur shaharlarning nomini bergan. Omadingiz bor ekan. Eshakni minib olib Damashq qishlog'ini, Istanbul qishlog'ini, Bag'dod qishlog'ini aylanishimiz mumkin. Qiziq. Nartay, ha Nartay. Vay balani, yaxshi misan? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingmi? Rahmat. Yiqildingmi? Yiqildim. O'zim ham bilardim kiralmasligingni. Senga necha marotaba aytdim, "Ho bola, o'qigin, o'qigin, o'qigin" deb. Endi nima bo'ldi?
Nima bo'lardi? Hazillashdim. Axborotingiz uchun men ham kirdim institutga. Shoshmay tur. Men ergashimchi. U ham kirdi. Ha, bolamni bilardim kirishini. Mana qara. Sen o'qishga kirgan bo'lsang, nima qilib yuribsan bu yerda? Imtihonlarni a'lo topshirganlarga o'tibsiz berishdi. Men ergashimgacha. Xabaringiz yo'qmi hali? Nimadan? Shoshmay tur, nimadan? Ha, uylandi-yu. A? Voy, nima bo'ldi? Hazillashdim, Fatima xola, hazillashdim. Sizni o'g'lingiz ikki dunyoda ham uylanmaydi. Hazilling qursin. Nima? Nega uylanmaydi? Nega uylanmas ekan? Uylanmaydi, uylanmaydi. Uni boshqalardan qayer ekan uylanmaydi? Ha? Nega uylanmaydi? Hazillashdim. Hazillashdi. Hazilling qursin. Endi qo'ylarni yangicha metod bilan boqamiz. Ketasan. Qana qilib boqasan? Hech qayoqqa ketmayman. Ha, bildim. O'qishga kira olmadim. O'zim xohlamadim. Yech. Bilasanmi? Tanishing bo'lmasa qiyin institutga kirish. Mening dadam kim bo'pti? Kim oldi? Uni ham otasi oddiy bir cho'pon-ku. Nega menga yopishib qolding? Bir kamisi ham qoluvding, menga aql o'rgatmagan. Aql o'rgatmayman senga. Dadamlarga rahmim kelyapti. O'g'lim o'qishga kirdi deb. Xursand bo'lib yuradilar. Menga aytganing bilan foydasi yo'q. Dadamlarga nima deysan? Ha, bu yog'ini o'ylamabman. Dada! Dada, Nortoy keldi. Bilaman, o'zim bilaman. Assalomu alaykum, dada. Va alaykum. Eshitdim, eshitdim oğlum, o'xshab kirsan. Bana keldi. O'zing qalaysan? Yaxshi keldingmi? Rahmat, yaxshi keldim. Bana keldi. Zokir, shoshilmoqchi oğlum. Dada. Ha, oğlum. Sizga aytib qo'yay. O'qishimiz noyabr oyidan boshlanar ekan. Shunaqa-da. Juda soz. Ungacha dam olasan. Tezroq, Zakir.
Dadamla qanla. Qo'ylarni qora toshga haydab ketdilar. Nimaga meni uyg'otmading? Dadam uyg'otma. Mana dam olsin dedilar. Kecha dadamlarga nega yolg'on gapirding? Kim bilsin? Ochig'ini aytmoqchi edim, uyaldim. Bilib qolsalar nima qilasan? Tag'in og'zingdan chiqib ketmasin. Xo'pmi, Zokir? Qo'rqma. Aytmayman. Oğlan men yo'g'imda xafaga o'xshab ko'rmadimi? Qayoqda o'ynab kulib yurdi. Bir kuni yig'ladi. Dadasi urishgan ekan. Kech kimunga ko'z olaytirmadimi? Parpiga botib yurdi. Parpi? Parpi ilib ketmasin qizingni. Ma. Biza turganda parpi deganlarga yo'l bo'lsin. Yangi metodimizni to'g'rig'i hali hammani qoyil qoldiradi. Kechani kuzda sanaymiz, ukavoy. Bog'dozorga deysanmi? B harfini bosamiz. Qalay? Elon qilamiz. Engillagan yoshlik chog'imda sen ochilding ko'ngil bog'imda. Shunda ko'zim ko'rdi bahorni. Shunda qalbim Quchoq-quchoq gullar tergani va keltirib senga bergani kechagidek hamon esimda har soniyat har on esimda Yaxshimisan? Assalomu alaykum.
İnsiga kirib oldingmi? Kirib oldim. Hamma imtihonlarni 5ga topshirdi. Barakalla. Zo'r ish bo'pti. Ne unaqa deding? Dadamlarga aytib bermasin dedim-da. Bildingmi? Bo'pti, yur. Karim buvayam, dadam bilan oshna. Assalomu alaykum, Karim buva. Va alaykum assalom. Martoyi institutga qabul qilishdi. A? Martoyi institutga qabul qilishdi. U hamma imtihonlarni 5ga topshirdi. Aha. Nima edi? Ha, ot ko'rsin. Nima? Hamma bola borardi-ku. A, sen ham borarding-ku. Maktabmi? Ha, ha. Ha, o'shani bitirganmidi? Bitirgan. Endi u institutda o'qiydi. Ha, yerimagan. Ha, bitirgan ekan, maqadi yana o'qib. Hayr. Borib, ochig'ini aytasan. Shunaqa bo'ldi, yiqildim deysan. Agar seni yaxshi ko'rsa, bunga ahamiyat bermaydi. Yaxshi ko'rmasa-chi? Yaxshi ko'rmasa ketdi ko'cha. Qiziqsan, Zokir. Men sevaman, sen sevasam deb yurishim kerakmi? Ha, yo'q. Menga qara. Oldin tushuntirib berasan, institutga kirmoqchi edim deysan. Odam bo'lib kim o'ylamoqchi edim deysan. Hozir kimsan? Hech kim. Cho'ponsan. Surating hurmat taxtasida osilib turadi. Gazetalarda tez-tez chiqib turasan. Hamma yoqqa to'g'in ketadi. Yoshadi, muxbirlar senga o'xshaganlarni qidirib yurishadi. Ja, olasan ha. Jinni bo'ldingmi? Bog'ona topildi. Yur endi, kirasan aytasan. Shunaqa shunaqa, yiqildim deysan. Bor endi, kir. Assalomu alaykum. Va alaykum. Kim Nartay? Gap bunda. Haligi anaqa yiqildim imtihondan. Buni bilamiz. Rostmi? Ha. O'g'li aytdi. Ha. Lekin dadamga aytmasanglar, iltimos. Mayli. Bizga nima? O'g'li qani? Xirmonga ketgan. Xo'p, xayr. Nortoy? Ha? Senikimi? Aa, qarang-a, esimdan chiqibdi. Uylarni oldan o'tib ketayotdim. Birdan shamol ko'tarilib uchirib yubordi. Rahmat o'tgan opa. Xayr. O'zi bo'ladimi? Kimni ko'zi uchib turibdi bunga? Kirgan. Hamma imtihonlarni 5ga topshirgan. Olg'ochi bo'lgani uchun 30ga berishgan. Noyabrgacha. Kelasi yilgacha deya ber, 60gasini. Shoshma, parpa. Nima deysan? Bu yoqqa. Nima? Berroq aka, qo'rqma. Sendan qo'rqaman. Ne bo'lmasa? Ha, nima deysan? Toshkentda bo'lganmisan? Bo'lganman. Fontanda cho'milganmisan? Qaysi ahma fontanda cho'miladi? O'rgildim sendagi shaharlikdan. Kayfing bo'lgan bo'lsa kerak. Sog' odam ham fontanga chiqadimi? Ishlatish kerak miyani. A'loga topshirganlarni fontanga chiqarib qo'yib suratga olishadi. Qalay?
Bekarçı adam çömeledi xandanda. Jönəb zəni işdən qoyma. Qani bizə bir görəylik, bolalar. Voy kim bu? Voy! Voy! Niyə boşaydı? Voy, voy qalıb deyin. Hoppa. Qani ikitəsini alıb mənə. İşin joyda, Nurtay ağır ki. İşin bulmasın. Nurtay, yine bilen gibi okumak. Korkma aşkım. Şu endi. Kara, zor eken. Neyin o bu seyim? Nara oturçu. Qala vart. Üçüncüsünü yap vart. Orta ver. Vay! Vay bak bak, ihtiyat bol! İhtiyat bol! İhtiyat bol! Harfına karar! Vay! Yaşa! Boş kema! Boş kema! Şat! Cüdeyem yaşa! Vay cüdeyem yaşa! Boş kema farfı! Yen azra! Yen azra! Vay cüdeyem yaşa! Devam ettiremiz mi? Yap kıştamaz. Kelle de hoşnam. Kellem vardı yürürsen mahalle. Tek eser de. Nurtay, hem balaçlarını fantenge çıkarıp suratke alışadı mı? Ha. Kızlanıyam mı? Kızlanıyam. Mi hosamam çıkmazdım. Uyat yemez mi? Ondan kurayınız kekirme gelin makul. Yerde hiç kim ko'zini tutgani yo'q senga. Ha. Cho'misanmi? Tez-tez yig'lab turadi. Uyalmaysanmi, Nurtay? Nimaga yolg'on gapirasan? Institutga ham kirmabsan-ku. Qattan bilasan. Erga shoyisiga xat yozibdi. Bu haqda hech kimga og'iz ochmayin debdi. Insotqin. Bir sinfda o'qigan tag'in. Xo'p, yaxshi qol. A'lochi. Nega turibsan? Bor ketidi. Men ketgasan deb turvo. Chuntur, qanaqadir student pisida emasman. Mustaqil odamman de. Bor senchi, bor. O'g'loy. Nima deysan? Nega kelganimni bilasanmi? Nega? Seni deb. Meni deb-a? Ha. Topgan bahonangni qara. Seni bir yil ko'rmasdim-da. Kelasi yilga birga borib o'qiymiz. Qo'rqma, o'g'loy qochib ketmaydi. Senga ochig'ini aytsam, hozir qizlar senga o'xshagan o'qimaganlarni sevib qolishyapti. Javolasan, ha? Romeo Juliettani ko'rganmisan? Xo'sh. Julietta Romeoni sevadimi? Sevadi. Romeo maktabga ham bormaydi. Bir marta ham dars qilib o'tirganini ko'rmadim. Julietta shunaqa yigitni yaxshi ko'radi. Yaxshi ko'rgandan zahar ichib bo'ladi, bilding? Чё? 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 Мен маротиба айттым ферма мудирига. Абдулла. Qaratoshi orqasida bo'rilar ko'payib ketdi. Vertolyot bilan merganlarni chaqirtir dedim. Yo'q, ko'nmadi. Mana oqibati. O'zimiz chaqiramiz.
ketyapti. Senmisan qo'ylarimizni qochib tashlaydigan? Bittani ham qo'ymay qirib tashlayman. Ya, bo'rini bolasi bor ekan-ku. Nega mendan qochasan? Jinni voy, qo'rqma, men senga tegmayman. Tag'in ham qishloqmish. Nega qiynayapsan? Endi sen biz bilan birga yashaysan. Inson bilan bo'ri hech qachon do'stlashmaydi deyishadi. Bekor gap. Yerimiz bir bo'lsa, suvimiz bir bo'lsa, kel, birga do'st bo'lib yashaymiz. Yoki sen istamaysanmi? Istaysan. Bo'ldi, bo'ldi-ku. Yuragingiz yubordi. Uşak geldim. Ucarlıklı yaptı kurgu. Doğmay kayakı borardı. Bir pasta mulla. Uyakız olsun. Bir pasta çile sen çile aile koyaman azizim. Bana buldu. Nartoy! Yardımleş! Kiyese kolu dolamış. Boptu. Hop ya. Oo, soqollar o'zi ketdi janob oliylarini. Menimcha fason to'g'ri keladi. Bu qanaqa bemalilik? Undan ko'ra o'zingni sochini oldirsang bo'lardi. Qiz bolamisan, o'g'il bolamisan bilib bo'lmaydi. Ha, otangga aytib qo'y. Haligi qo'ylarni bo'ri bo'g'izlab ketgani to'g'risida tuzgan akti qabul qilinmadi. Ya ko'zingni olaytirasan. Aytib qo'y, bo'ptimi? Bo'pti. Nima qilardingiz? Shuncha pul sarflab. Gaping qiziq o'g'lim. Axir meni topgan tutganim sizlarnikida. Mana o'yam senga. Hozir hamma studentlar shuna pocket yurisharmish. To'g'rimi? Ma'ol. Dada bekorga ovora bo'lsiz. Ovorasi bor ekanmi? Parvo qilma. Ish qilib yaxshi o'qisang bo'lgan. Havo ham yaxshi turibdi. Fermaga borib kelay. Yem xashak gaplashib kelaman. Chi?
Men qarang. Menga qara, Nortoy. O'g'loydan quruq qolmasang deb qo'rqaman. Nimaga? Parpa mo'ylov qo'yib yuboribdi. Mo'ylov nima aloqasi bor? Mo'ylov nima? Ha? Qara, mo'ylovli yigitlarni yaxshi ko'radi. Assalomu alaykum. Ken Ortoy. Va alaykum assalom. Ke, marhamat. O'tir. Bugun juda boshqachasan. Tinchlikmi? Kechirasiz, urf-odatimizni buzib o'zimiz kelaverdik. Urf-odatimizni? Nima gap o'zi? Yiqilganimni bilasizlar. Qizingizni menga bersanglar. Yiqilganing uchunmi? Yaman deb ay. Kim? Yo'q, o'g'layni sevaman. O'g'layni xabari bormi? O'g'lay, bu yoqqa kel qizim. Nima qilaman u yerda? Siz oldingizga kelishgan, siz bilan gaplashaverishsin. Kelsang-chi. Sovchi bo'lib kelishibdi. Menga-ya? Shulami? Ha, senga. Xo'p deb tur, kattalar gapirganlar. Nega xo'p der ekanman? Kimga uylanmoqchisizlar o'zi? Senga? Kimga bo'lardi? Anoyi. Shunaqa niyati bor ekan gapirdimmi menga? Roziligimni oldimi? Nima farqi bor? Roziligini oldimi yo'qmi? Agar yaxshi ko'rsang, Nortoyga tegasan. Yaxshi ko'rmasang, katta ko'cha. Sovchi bo'lmay ketlaring. Noz qilmay qoling. Nortoyga manaman degan qizlar tironinglar. Kechirasiz. Marhamat. Oldin o'zaro kelishib oling. Keyin gaplashaveramiz. Bo'ptimi? Kelishdikmi? Xayr. Xayr. Qovun tushirding-ku. O'tir, o'tir. Kim bu? Yuradigan qizim. Yaxshimi? Yaxshi. Ko'zimga tanish ko'rinyapti. Haligi Shermat Qorovulli qizimi? Qayoqda? Oti nima? Safi Laren. O'zbek emasmi? Yo'q, millatdan aloqasi yo'q. Ha, shaharlimi? Har kuni olib ketgan deb xat yozdi menga. Tabiyam qilaman, sigiram sog'aman, sen bilan birga bo'lsam bo'lgani deydi. Yaxshi ko'rasanmi? Unchalik emas. Lekin u jinni bo'lib qolay deyapti. Ha. Shunaqasi bo'ladi. Ayol kishini unchalik sevmasang, ular bizani shunchalik ko'p sevadi. Anotaja. Ne qatıqdan içmiyapsan? Ol qatıqdan, qatıqdan iç. Al oğlum. Mana bolmadan endi yeb ko'r, juda shirin. Qadlima qilyapman. Olib kelaman. Issiqroq yeb olasizlar. Ol oğlum, ol. Tirkash bu? Ha. Odamlar gapi to'g'rimi? Nima gapi? Nima desam ekan? Uyalmasdan so'rayver. Azrat xolamni olib qochib ketgan ekansiz yoshligingizda. To'g'rilikka to'g'ri, biroq teskarisi bo'lgan.
aslida meni o'g'irlagan. Qoyilman. Qana qilib? Bir kun kechasi birdan otni dukur-dukurni eshitib qoldim. Chiqib qarasam, o'tovimni oldida anzirat turibdi. Ertasi kuni hamma yoqqa tirkash anziratni olib qochib ketdi degan duv-duv gap tarqaldi. Qoyilman anzirat xolamga. Ha, nima dedi? Bo'lmasam-chi? Muhabbatni yuragida o'tib borlarga chiqargan. Nurtoy? Senmisan? Tinchlikmi? O'g'loy, men birasanmi? Qayoqqa? Ketamiz-da. Boshimiz oqqan tomonga. Jinni bo'ldingmi? Axir katta qizsan. Hamma narsa o'zingga bog'liq. Uyog'ini menga qo'yib berasan, doim sen bilan birga bo'laman. Bilding? Yo'q. Tushunmading. Nima desam ekan? Hozir. Senga men nima? Senga men har kuni kartochka beraman, suv tashiyman, kir yuvib supurib sidirish ham o'zim qilaman. Dadasini erkasi deb o'ylama. Haligi borasanmi? Yo'q. Shoshma. Qarorim qat'iy. O'g'loy, menga qara o'g'loy. O'g'loy, gapimga quloq sol. O'g'loy. Kiyimlaringni yechib darrov quritib ol. Men qolganlarni olib kelaman. Tashqariga chiqa ko'rma. Darsini qilganmisan, Zokir? Ha. Ha. Men bir tanishimni uchratib qoldim. Shaharda yashaydi. Gaplashib qo'ydim. O'shanikida turasan, joyi bemalol ekan. Nima qilardingiz? Yotoqxonada me'morchi yaxshida. To'g'rimi? Yaxshida albatta. Jon deyish kerak. Yoki yoqmaydimi senga? Yo'q deyotganim yo'q men ham. Dadamni tanishlarga nima deb rahmat deyishni o'ylayapman. Ko'p rahmat. Qo'ylardan xabar olib keling. Dadam uylanishlari kerak. Nega endi? Men qarshiman. Jim. Moshxo'rda qatov bo'lma.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kechirasizlar bezovta qilganimga. Zarari yo'q. Qani o'tir o'g'lim, o'tir. O'tir, o'tir. Mana choy ich. Rahmat. Xo'sh, mana endi gapirgin, bolam. Nima deysan? Dadamni o'zingizlar yaxshi bilasizlar. Ha, dadang Hoji Muratni juda yaxshi bilamiz. Yaxshi odam, ha? To'g'ri-ku. Lekin ularga qiyin bo'ldi-da. Nega unday deyapsan, bolam? Dadam yolg'izlikdan qiynalib ketyapti. Ha, to'g'ri, to'g'ri. Yoshi o'tgan odam xotinsiz yashash qiyin albatta. Mana shuning uchun uylantirsak dedim. Nima deyapti? Otamni uylantiraman deydi. Nima deyapti? Otamni uylantiraman deydi. Buncha baqasan, ha, bo'ldi-da, tushundim-da. Ha, sen nima qilayandi? Barakalla, barakalla. Buni qarang-a. Axir biz qariyalarni tushunadigan yoshlar bor ekan. Ha, bor, bor. Ha, otangiz. Xotin kishini pazanda bo'lgani ma'qul. Bu borada Oyshani oldidan o'tadigani yo'q. Uning ustiga bevayam. Yo'q. Men bilaman kimga o'ylantirishni. Ot qurg'ur nima edi, voy nima edi? Qomati qanaqa? Qomati, qomatimi? Haliga, haliga. Qo'lida sumka ko'tarib yuradi. Ha, hali shermat qora o'zi qizim. Ha. Ma, qani endi u bo'lsa, voy voy. O'zi ham dirillamay yosh, chiroyli qizda. Nimalar deyapsiz? U yosh-ku, maktabda o'qiyapti. Shermat uni ustiga rozilik bermaydi. Agar Oyisha rozilik bermasa, u vaqtida Nuri chevarga sovchi qo'yishga. Nurini qo'li gul. Ot qurg'ir nima edi? Voy nima edi? Ehe, sen ularning otini o'ylab topguningcha ular turmush qilib, turmushdan ajrashib ketadi. O'g'lim, o'zingni bironta ko'zlagan odaming bormi? Menga qolsa ferma mudirining xotiniga o'xshagan bo'lsa. Ha, barakalla, topding. Esingiz joyidami? Er Abdulla tirik-ku. Ha. O'zimizni doktor xotinchi qanday bo'lar ekan? Ha, ana shuni aytmoqchi edim. Hoji Murodni ana shu ayolga uylantirish kerak. Lekin shaharlikda sigir sog'ishni bilmaydi. Zarari yo'q. Uni o'rgatish mumkin. Zato vrach. Vaqt kelganda massaj ham qiladi-da. Shomamasa kuraga. Ha. Ot qurg'ur nima edi? Nima edi? Bonka qo'yadi. Yo'q, bonka. Ha, bonka qo'yadi. Eng muhimi shuki, vrachda doim spirt bo'ladi. Yulduz apa, kim soppasa? Dadamlarning ahvollari jato. Nima qildi dadangga? Dadamni taniysizmi o'zi? Yaxshi taniyman. Yaxshi odam, to'g'rimi? Yoki yoqtirmaysizmi? Yo'q, nimaga? Ukam Zokir bilan meni bir marta ham chertmaganlar. Ovqatga ham menga yo'li qilmaydilar. Yoshliklarda ko'rganmisiz? Yo'q. Ha, tay. Qayerlar bezovta qilyapti? Uxlamanglar. Kechasi bilan uxlamanglar. U yoqqa ag'aninglar, bu yoqqa ag'aninglar. Ko'zlari ketsa, bolalarim, yolg'izman, yolg'iz dedilar. Asablari buzilgan bo'lsa kerakdi. Qaydam. Dada! Nima deysan? Ertaga kechgacha qimirlamay uyda o'tirarkansiz, rayondan komissiya kelarmish. Kim aytdi? Sersovet aytdi, cho'ponlar bilan alohida suhbat o'tkazisharmish. Ertaga qololmayman, qo'ylarni Qoratosh tomonga haydab borishim kerak. Sizni o'rningizga men boraman. Ha, bo'pti. Yo'q, keragi yo'q. Qo'ylaringiz o'zing o'ylang. Dadamni o'z holiga qo'y. Esingga qo'ydingmi? Katta-ku mendan. Dadammi tengi? Men rozi emasman. Nimaga? Gap bitta tomon. Shunaqa ham o'jar bo'ladimi? Dadamga rahming kelsin. Bilasam, u xotin vrach, balki dadam oyog'ini tuzatar. Yo'q.
Qayaqa? Kim bor? Zokir. Zokir. Assalomu alaykum, kelsinlar. Salom. Keldik. Xush kelibsiz. Qani, ichkariga marhamat. O'tiring. O'tiring, o'tiring. Xo'sh, ahvollaringiz qalay? Menimi? Rahmat, juda yaxshi. Og'zingiz oching. Nimaga? Oching, tekshirib ko'raman. Nima qilganingiz bu? Yechining. Nimaga? Ko'ngingiz yeching, eshitib ko'raman. Nima qilyapsan? Qachongacha? Choy bosib yotadi chamadonda. Shu yerda tursin. Oyimning suratlari. Juda yaxshi. O'lib qolganlar. Dadamlar ham, bizlar ham yaxshi ko'radi. Endi bizaga boshqa ayol kishi kerak emas. Gapingga tushunolmayapman. Nima deyapsan? Dadam, uylanmaydilar sizga. Kechirasiz. Men vrachman. O'g'lingiz kasal degani uchun keldim bu yerga. Yo, men ko'rib turibsiz, soppa-sog'man. Yaxshi qoling. Nimaga ishq qo'yding? Dinamas, bordoy. Zokir, ukajon. Zokir, nima qilib qo'yding? Xayriyat, o'zingni osib qo'ydingmi deb o'ylab mana. Nima bo'ldi, mamo? O'zim osib qoch. Sir bo'ladi. Xafa qilmaysizlarmi hammanglar? Sabr qil, katta bo'lib qolarsan. Ha, katta bo'lsam hali ko'rsataman sizlarga. Mandan ham bo'ying o'sib ketadi hali. Assalomu alaykum, Hoji Murod aka. Va alaykum assalom. Sog'liq qalay? Ahvol yaxshimi? Rahmat, durust. Ha, ishlar qanaqa? Hammasi joydami? Yo'q, hammasi joyida. Ha. Men siz oldingizga yo'l-yo'lakay o'tdim, shunday arzimagan ish bor. Xabaringiz bo'lsa kerak, ha? 2 kundan keyin Mahmudjon aka qizini chiqaryapti. Shunga to'yanaga 2 ta durustroq qo'ydan sovg'a qilsak. Yomon bo'lmasa? Mayli. Qog'oz bo'lsa bo'ldi-da. Qog'oz? Qanaqa qog'oz? Qanaqa degani o'zingiz bilasiz, xo'jayin. Men qarang, Hoji Murod aka. Mana bu 4 ta qo'ysak deg-a. Yana 2 tani qo'shib qo'ysangiz, olam guliston. Yo'q. Men bunday qila olmayman.
bo'lmasa bo'ri bosganiga kim ishonadi? A? Yo'q. Shunaqami? Unday bo'lsa, o'rta qo'yni bo'ri bo'g'izlab ketdi degan mana bu aktingizni qabul qilmayman. Mana, mana. Men sizni nogiron odam deb rahm qilib yuribman, a? Ey yaxshilikni bilmagan cho'loq. Attang, men bo'lmabman-da. Nima qilishim kerak edi? Ja bo'lmasa ragatka bilan otmaysanmi? Dadam oqsoq bo'lmaganda dabdalasini chiqarib yubordilar. Bor chiq azobga. Nima qilasan? Olib ketdim-mi opka? Ha dadasi, nimaga kulyapsiz? Men ham kulay. Mana uni qara. Voy! Xuddi o'zingga. Sabr, shunga o'xshatdingizmi? Choydan quy. Dadasiga xat keldi. Xat? Kimdan ekan? Hayotimda birovga xatam yozmagandim, xatam olmagandim. Kimdanligi ham noma'lum. Tezroq qocha qoling. Adresini ham yozmabdi. Ovozingizni chiqarib o'qing. Nima gap? Rangingiz oqarib ketdi, dadasi. Duel degani nima? Nima? Duel deyapman. Duelda ikkita odam bir-birini o'ldiradi. Voy, menga bering. Meni otamni siz cho'loq debsiz. Uni haqoratlab, meni ham haqorat qildingiz. Ana shuning uchun men sizni duelga chaqiraman. Ertalab soat 6 da tog' yon bag'rida katta chinor tagida kutaman. Darvoqa o'zingizga sekundant olishni unutmang. Hurmat bilan, Nortoy. Nortoy? Nima gunoh qilgansiz? Nimaga duelga chaqiradi? Nimaga endi qani gapiring? Voy. Odam o'ldirish oson ekanmi? Dadasi. Men unga ko'rsatib qo'yaman odam o'ldirish. Menga qarang. Qanaqa bo'lishini. Qo'y. O'sha jinni bilan tenglashib o'tirasizmi? Eshitdingiz nima ish qilib qo'yganini? Har birta qo'yni quloqiga radio o'rnatibdi. Qash qofalaqlar urma. O'zim bilaman nima qilishni. Shamollab qolma tag'in. O'zing sovqatmaysanmi? Meni qo'yaver. Bu bizni nima uchun chaqirgan? Umuman duel deganini o'zi nima? Duelmi? Men buni bilaman, kinoda ko'rganman. Hozir ikkovi bir-birini otib o'ldiradi. Voy, to'tana, to'tana, to'ta, to'ta, to'ta. Haligi. Haligi. Nortoy! Barakalla! Oti, oti nima edi? Haligi, tur. Nortoy! Dadil bo'l, men yoningdaman. Shoshma, shoshma. Nimaga xursand bo'lasan, a? Ha, nima bo'pti? Nima bo'pti deydi-ya? Bir-biri bilan otishsa, o'lsa, nima bo'ladi? Ha, shunga xursand bo'lasan. Ey, men qarayman haligida. Shoshmay tur. Ey, sen nimaga menga baqirasan? E, qachon baqirdim? Ey, mana bularni oldida baqirding-ku. Bunga bir balo bo'lganmi o'zi? Ey, bilib qo'y, sen ko'pchilik ichida baqirib,
Meni obrüyümü tökkenin için, ben seni düğülge çakılamam. Hani yer yer yer! Yer yer! Ne şaşma ya, ben de kara oylap kapır yapsam mısın? Ha, ben oylap kapır yapmam. Yap tamam, vat salam. Ben seni düğülge çakılamam. Yürücü. Hoş, tayyar mısın Sakır? Tayyar mı? Başla. Hoş. Ne madem açsan, karnı zor olan, korsat hüneri yine. Hop göz akar. Hey! Bunlardan kiyin ikilemiz atışan. Bari, atışan istedim. Ha, koyarsan mı? Marhamat, caizge o değil. Durma. Tezra. Zakir, qani boshla. Nima qilmoqchi bu bola, ha? Uchir. Uchir deyapma. Odamlarını itke teletir, yakşı iş kımadın ki oğlum. Ben senge işenip, terapini alıyorum bana. Koy! Nurtoy, tentaklik ev bulandı. Nima kerak bo'ldi? Buni qilmoqchi emas edim. Zakir, o'sha kassetani qo'yib yubor. Zakir ata shu boshqasini qo'yib yubordi. 1941-yil. Meni otam o'zini o'ylamadi. Qo'rqoqlik ham qilmadi. Urushi birinchi kunlardayoq boshqalar qatori vatan himoyasiga otlandi. ...1942 yil. Stalingradda bo'lgan janglarning biridan otam oyog'idan o'q yedi. Ko'p qon ketdi, lekin jang maydonini tashlab ketgani yo'q. Fashist gazandalariga qarshi yana jang qildi. Abdullaka bo'lsa, shundoq odamman, cho'loq deb haqorat. Abdullaka, siz dadamlarni haqorat qildingiz. Chunki u kolxoz qo'ylarini yeb ketishiga yo'l qo'ymadi. Bor gap shu. Endi navbat sizga. Mard bo'lsangiz o'rtaga chiqing, qancha gapingiz bo'lsa. Mana endi gap. Yürü, gidemiz.
Bilasizmi? Yolg'on gapirgandim. Institutga kira olmaganman. Kechiring meni. Bilar edim. A? O'sha kuni yog'bini sezgandim. Baribir o'qishing kerak, Nortoy. Kelishdingmi? Albatta o'qiyman. Diqqat, diqqat. Forish Toshkent marshruti bo'yicha 14-chi reysdan uchuvchi samolyot Forishdan keldi. Qaytaraman. Forish Toshkent marshruti bo'yicha 14-chi reysdan uchuvchi samolyot Forishdan keldi. Yengillagan yoshlik chog'imda sen ochilding ko'ngil bog'imda. Shunda ko'zim ko'rdi bahorni. Salom. Keling akasi, xizmat. Aytingchi, shu gap rostmi? Agar abituriyentlar imtihon oldidan mana bu fontanning suvida cho'milmasa, albatta yiqilib chiqarmish. Bo'lmasa-chi, buni hamma biladi-ku. Eshitdingmi? Ketdim. Men ham tushsam bo'ladimi? Bo'lganda qanday ichi bo'ladi? Taniyman. Parijdan bular.